Assalomu alaykum akajon, zo'rmisiz? Ahvolingiz yaxshimi? Xo'rmang. Rahmat. Adashmasam, siz mana bugun Namangan viloyatiga uchishingiz kerak edi. Nima holat bo'ldi? Shu haqida bir qisqacha batafsil ma'lumot berib o'tsangiz. Qanaqa? Xursandchilik kayfiyatlar. Bir o'zgacha bo'lsa kerak. Ola darajada. Birinchidan ishonchli. Avakassadan oldi, hammasini joyida joylashtirib, mana O'zbekistondan ishlamoq kelyapti. Qilmadik, hal qila olmadi. Aha. Covidimiz hal qila olmadi. Ha, biletingiz bor, lekin COVID hal qila olmadi. Aha. Mana bu ularga hal qila berdilar. Profilga PCR tushib, testlarga qanaqa bir qiyinchilik, muammolar bo'lmadimi? Yo'q, yo'q, rahmat. Muammolar bo'lmadi. Shu hamyurtlarimizga nima deyman men? Shu bilet olganda, nima olganda ehtiyot bo'lsin. Ana Freeberlarga tushmasin. Nechi kishini ko'rdik, qaytdi COVID nimasi, testi to'g'ri chiqmadi. Shuning uchun aytamanki, shu yaxshi aniq joydan doktordan o'tib, nimalar sifravkalaringizni olishlaringizni tilab qolaman. Hammaga umid. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrli kanalimiz a'zolari. Barchangizga kun davomida yaxshi kayfiyat hamrohingiz bo'lsin deya aziz obunachilarim, qadrli muxlislarimiz. Xabaringiz bo'lsa, mana shu aeroportga kelib, Sankt-Peterburg shahrida Tulkova aeroportidan qo'limizga kelgancha sizlarga ma'lumotlarni, bir realni haqiqat ma'lumotlarni video abzor holatida sizlarga ko'rsatib, tushuncha berib boramiz. Bugungi videoroligimiz ham do'stlar, mana Sankt-Peterburg shahrida joylashgan aeroport Tulkovadan bo'ladi. Mana bugun mana 20-noyabr haftaning mana shanba kuni edi. Navoiy viloyatiga, o'zimiz vatanimizga, Sankt-Peterburg shahridan Navoiy viloyatiga reys qo'yilgan edi. Hozir mana shu akamiz, ya'ni o'zimizni aviakassamizdan bilet olgan akalarimizni qo'ldan kelgancha shu registratsiya ishlariga yordam berib, sog'-salomat vatanlariga masalan kuzatib qo'yishadi bizning maqsadimiz. Mana hozir shu akamiz hozirgina mana shu registratsiyadan o'tdilar. Qo'ldan kelgancha yordamni berdik. Endi hozir patronlar ma'lumotlarni shu akamizni o'zlaridan bilib olamiz. Assalomu alaykum akajon. Ahvolingiz yaxshimi? Qani charchamasdan yuribsizmi? Rahmat, yaxshi. Akajon, avvalambor tabriklayman mana biletni. Rahmat, rahmat sizlarga. Endi mana shu bizni kuzatib borayotgan hamyurtlarimizga bir qo'ldan kelgancha bir ma'lumot berib o'tsangiz. Mana shu registratsiya ishlariga yoki masalan COVID spravka, PCR tushib, testlarga qanaqa bir qiyinchilik, muammolar bo'lmadimi? Yo'q, yo'q, rahmat. Muammolar bo'lmadi. Shu hamyurtlarimizga nima deyman men? Shu bilet olganda, nima olganda ehtiyot bo'lsin. Ana Freeberlarga tushmasin. Nechi kishini ko'rdik, qaytdi COVID nimasi, testi to'g'ri chiqmadi. Shuning uchun aytamanki, shu yaxshi aniq joydan doktordan o'tib, nimalar sifravkalaringizni olishlaringizni tilab qolaman. Hammaga umid. Mana bilet agar nima kerak bo'lsa, mana shu ukamizning kassasidan olinglar. Shu YouTube kanallariga nomerlari bor. Shu nomerga chiqsalaringiz, o'zlari hamma ishlaringizni hal qilib beradilar. Rahmat shu ukamizga. Rahmat akajon, rahmat. Nomer telefonlarda opsionada hamda videorolikda chetida qoldiramiz do'stlar. Bemalol telefon qilib o'zlaringizga biletlarni afatlik qilib olishingiz mumkin. Akajon, endi mana bugun nasib qilsa vatanimizga yo'l oldingiz. Taassurotlar qanaqa? Bir xursandchilik kayfiyatlar. Bir shu bizni kadr ortida kuzatib borayotgan hamyurtlarimizga ham bir o'zingizni bir tilak va niyatlaringizni bir bildirib o'tsangiz. Endi hammaga ham nima tilayman? Yaxshi niyat tilayman. Yaxshi ishlasin, yaxshi pullarni topib vataniga, bola chaqasini oldiga qaytsin. Endi hamma ham uyiga qaytadi, xursand bo'ladi, xafa bo'lib hech kim qaytmaydi, bola chaqasini oldiga, ota-onasini oldiga qaytadi. Shuning uchun nima deyman, hammaga ham shu nasib qilsin vataniga qaytish. Rahmat. Shu o'rinda bizlarga ham sog'-salomat vatanimizga qaytish nasib etsin. Rahmat akajon. Hozir endi bu akamizni ajdan yozaliga kuzatib qo'yamiz. Sog'-salomat endi vatanimizga parvoz aylaydilar. Mayli akajon, o'ylaysiz bag'riga nasib qolsa sog'-salomat yetib boring. Rahmat. Sizlarga ham omad. Yaxshi kunlarga ko'rishguncha. Sog' bo'lasiz. Nima holat bo'lganini o'zlaridan hozir bilib olamiz. Assalomu alaykum akajon, zo'rmisiz? Ahvolingiz yaxshimi? Xo'rmang. Rahmat. Adashmasam, siz mana bugun Namangan viloyatiga uchishingiz kerak edi. Nima holat bo'ldi? Shu haqida bir qisqacha batafsil ma'lumot berib o'tsangiz. Boshqa odamga murojaat qilmadik, hal qila olmadi. Aha. Covidimiz hal qila olmadi. Ha, biletingiz bor, lekin COVID hal qila olmadi. Aha. Mana bu ularga hal qila berdilar. Allohga beada shukrlar bo'lsin. Mana shularga ishoninglar. Yaxshilar. Mana arzongina bilet olib berdilar. Sraz reyska olib berdilar. Bugunni o'zida yo'q olib berdilar. Xudoga shukr, mana insonoma o'tolik registratsiyalardan mana. Mana biletimizni hozir qabul qila olamiz. Tabriklaymiz akajon, mana qo'lingizga mana biletni sizga topshiraylik. Rahmat. Mana omonat narsada endi. Ishoninglar bularga. Yaxshi odamlar ekan, iymonli.
Hurmatli yurtdoshlar, ko'rib guvohi bo'lganlaringizdek, bizning maqsadimiz shunchaki bir safsata, quruq gaplarni aytish emas. Sizlarga o'zimizni mana shu amalga oshirib borayotgan video roliklarimiz, ishlarimizni kak realni video abzor holatiga sizlarga taqdim etish. Ko'rib guvohi bo'lib turganlaringizdek, mana shu akamiz o'zlari, ya'ni PCR test, COVID spravka, ya'ni 3 kunga testovat qiladigan COVID spravkalari bor edi. Hozir mana registratsiyaga kelgan edilar, uje o'sha PCR test, COVID spravkalari bazadan chiqmadi. Keyin bizga murojaat qilgan edilar, qo'limizdan kelgancha shu akamizga zudlik bilan mana srochno holatda yordam berdik. Mana hozirgina shu mana registratsiya ishlaridan o'tib bo'lib, mana hozir akamiz endi nasib xudolasa o'zimizga, davlatimizga, vatanimizga, Namangan viloyatiga yo'l olayaptilar. Tabriklaymiz akajonim, yana bir bor. Sog'-salomat oilangiz bag'riga yetib boring. O'xiyor. Rahmat. Mana hozir yana bir akamizni shu Namangan viloyatiga kuzatib qo'yamiz. Bu kishini ham mana biletlarini, PCR testlarini mana 100% argan holatda mana taxlab berdik. Hech qanaqa muammosiz, mana kamchiliksiz, mana registratsiyadan mana yuklari bilan birga o'tdilar. Nasib xudolasa endi akamizni kuzatib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Akajon, ahvolingiz yaxshimi? Sog'lig'ingiz joyidami? Qani, bugungi kunda masalan aynan mana 18-noyabr haftaning mana payshanba kuni Namangandagi reska mana sog'-salomat vatanimizga uchib ketyapsiz. Taassurotlar qanaqa? Xursandchilik kayfiyatlar. Bir o'zgacha bo'lsa kerak. Aloq darajada. Birinchidan ishonchli. Avakassadan oldik, hammasini joyida joylashtirib, mana O'zbekistonga istamadan ketyapti. Hammasi o'tdi. Test, hammasi garantiya. Biletlarni mana beryapti, sumkalar hammasi. Hech qanday problema, muammosi yo'q. Akalarga rahmat. Yildan xizmatida. Avvalambor akajon, sizlarga rahmat. Mana shuncha kelib, mana qatnashib, sog'-salomat, yaxshi niyatda mana uchayapsizlar. Mana biz avakassamizdan bilet oldilaringiz. Endi bu maqsad bizni avakassamiz reklama qilish emas. Biz kak realni holatda o'zimizni ishimizni ko'rsatib borish akajon. Kuzatib qolish uchun. Aha, shu. Qo'ldan kelgancha shu o'zimiz avakassadan olgan masalan bilet klientlarni, bilet olgan insonlarni kelib aeroportga kuzatib qo'yish bizning maqsadimiz. O'sha registratsiya ishlariga yordam berish. Akajon, mana tabriklaymiz sizni mana bilet bilan, mana sog'-salomat, oilangiz bag'riga yetib boring. O'xiyor akajon. Rahmat, sog' bo'ling. Sizga ham rahmat. Endi mana shu bizni kuzatib borayotgan, kadr ortiga kuzatib borayotgan musofir aka-ukalarimizga bir o'zingizni bir gaplaringiz, tilaklaringiz aytib qo'ysangiz. Tilagimiz shunday, eson-omon sog'-salomat uyga yetib boraylik hammamiz ham. Sizlar ham olingizlar belgilarda. Mana ishonchli kuzatib qo'yapti, kelib turib aeroportning o'zidan qanday problema bo'lgani yo'q, problema bo'ladigan bo'lsa batafsil joyida hal qiladi. Hech qanday problema, muammo yo'q. Nasib xudolasa hech qanaqa muammo, kamchiliklar bo'lmaydi. Agar muammo, kamchiliklar bo'lib qolgan taqdirda qo'limizdan kelgancha mana shu yerga akalarimiz bor, yordam beradilar. Agar bilet chiqmay qolsa, ishmay qolsa pulni qaytarib berish sharti bilan ikki foiz garantiya. Boshqa reyslarga ko'chirib, sog'-salomat jo'natib yuboramiz. Akajon, sizga katta rahmat. Reportaj. Sog' bo'ling, izzatingizda. Rahmat. Hurmatli yurtdoshlar, bizni kuzatishga davom eting. Sizlar uchun eng kerakli polezn informatsiyalarni nasib xudolasa darsga qo'yib borishga davom etamiz. Hamisha obязательно bizni qo'llab-quvvatlashda davom etingizlar do'stlar. Like bosing. Mangizlar.